Assalamu alaykum aziz abituriyentler. Kanalımız kuzatuvchilar. Derslarımızda devam etmiz. Bugünkü mavzu 1800-1870 yıllarda İran ve Afganistan mavzusu bo'ladi. Bu dersimiz bo'yicha 31-chi mavzu. Shu o'rinda sizga savol. İran hududidagi eng qadimgi davlat qaysi edi? U qachon tashkil topgan? Poytaxt shahri qaysi? Umuman o'sha davlat bilan bog'liq qanday ma'lumotlar yodingizda qolgan? Bularni albatta kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Biz esa bugun Eronning 19 asrdagi holati va Erondan keyin esa Afg'onistonning 19 asrdagi tarixi bilan yoki o'sha 19 asrda yuz bergan voqea va hodisalari bilan tanishamiz. Avvalambor Eron haqida. Eronning davlat tuzumi bu davrda qanday bo'lgan? 19 asrda ham mutlaq monarxiya bo'lib, u shoh cheklanmagan huquqqa ega edi Eron. Butun hokimiyat uning qo'lida to'plangan. Shoh huzurida maxfiy kengash tuzilgan. Uning tarkibida e'tibor qiling, sadri azam, amid ad-davla, vazir, hakimboshi va shayxul islom kabi lavozimlar faoliyat olib borgan. Safaviylar davlati dastlab qaysi hududda tashkil etilgan edi deb o'sha darslikda savol bilan murojaat qilinyapti. Albatta, bu haqda siz oldingi mavzularda ma'lumotga ega bo'lgansiz. Javob bo'lsa, yozib qoldiring. Davlat ma'muriy jihatdan viloyatlarga bo'lingan. Ularni beklar begi boshqargan. Taxt vorisiga Ozarbayjon ham berilgan, uning qarorgohi esa Tabriz shahrida joylashgan edi. 19 asrga kelib sharqda qo'nolikni o'z qo'llariga olishni istagan g'arbning buyuk davlatlari Eronga ham qiziqish bildira boshladi. Jumladan Buyuk Britaniya, Fransiya imkon qadar Eronni o'z ta'sir doirasiga olishga intilgan. Kavkazda o'z hukmronligini o'rnatish uchun harakat qilayotgan Rossiya ham Eron bilan 1826-1828 yillarda urush olib bordi. Natijada Eron mag'lubiyatga uchradi va Kavkazga bo'lgan da'vosidan butunlay voz kechdi. Xo'p, Eronning Buyuk Britaniya bilan munosabatlariga to'xtalamiz. Rossiya bilan urushdagi mag'lubiyat va uning oqibatlari Eron hukmron tabaqalari o'rtasida keskin norozilik keltirib chiqardi. Oqibatda Eronning qator viloyatlarida yirik yer mulk egalari boshchiligida shohga qarshi isyonlar ko'tarildi. Buyuk Britaniya Eronning og'ir ahvolidan foydalanib, u bilan noting shartnomalar imzolashga erishdi. Unga ko'ra, Buyuk Britaniya Eron bilan savdo-sotiq ishlarida katta imtiyozlarga ega bo'lib qoladi. Oqibatda u Eron bozorlarini o'zining yengil sanoat mahsulotlari bilan to'ldirib tashladi. Natijada Eronda mahalliy ishlab chiqarish, savdo, hunarmandchilik, dehqonchilik kasodga uchradi. Bu tariqa Eron yirik mustamlakachi Buyuk Britaniyaning sanoat mahsulotlari sotiladigan bozoriga aylanib qoldi. Bu esa mamlakatda pulga bo'lgan ehtiyojni yanada oshirib yubordi. Natijada davlat apparatidagi mansablarni sotish, sotib olish nihoyatda kuchaydi. Qisqa qilib aytganda korrupsiya avj oldi. Viloyat hokimlari, katta-katta yer mulk egalari davlat xazinasiga soliq to'lamay qo'ydi. Bu amrlar mamlakat mehnatkash qatlamlari orasida keskin norozilik keltirib chiqardi. Oqibatda 1848 yilda qo'zilon ko'tarilishiga olib kelindi va bu qo'zilon tarixiga Bobiylar qo'ziloni nomi bilan kirgan. Xo'p, Bobiylar qo'ziloniga to'xtalamiz. Bu qo'zilon o'zi nimaga qarshi qaratilgan, rahbari kim, qanday g'oyaga asoslangan, ishtirokchilari qaysi qatlam vakillari? Bunga diqqat qiling. Qo'zilon avvalambor shoh tuzumiga, zulmiga va yer egaligiga qarshi qaratilgan edi. Qo'zilon ishtirokchilari asosan hunarmandlar, mayda savdogarlar, shahar kambag'allari va shahar atrofida yashovchi dehqonlar bo'lgan. Shuningdek, qo'zilonda ruhoniylarning quyi tabaqasi ham ishtirok etgan edi. Qo'zilonchilar Bobillik ta'limoti tarafdori bo'lgan, bu ta'limotning asoschisi Said Ali Muhammad bo'lib, o'ziga Bob taxallusini qabul qilgan edi. Bob so'zining ma'nosi bu haqiqat va adolat yo'liga olib boruvchi eshik ma'nosini anglatar edi. Qo'zilon 1850 yilning o'rtalarigacha davom etdi va harbiy jihatdan ustun bo'lgan shoh qo'shini Bobiylar Qo'zilonni bostirdi. Ali Muhammad esa qatl etildi. Eron Buyuk Britaniya urushiga to'xtalamiz. Bunaqa qo'zilonlardan keyin, boshboshdoqliklardan keyin Eron ancha-muncha zaiflashib qoldi. Buyuk Britaniya esa bu vaziyatdan o'z manfaati yo'lida foydalandi. O'rta Osiyodagi xonliklarga ta'sir o'tkazishda Hirot shahrining katta ahamiyatga ega ekanligini bilgan Buyuk Britaniya o'sha Hirotni Eronning ta'sir doirasidan
o'z ta'sir doirasiga o'tkazishga erishdi. Biroq 1856-yili Eron Hirot shahrini yana qayta bosib oldi. Bunga javoban Buyuk Britaniya Eronga qarshi urush e'lon qildi va bu urushda Eron mag'lubiyatga uchradi. Va ikki davlat o'rtasida 1857-yilda Parij tinchlik shartnomasi imzolandi. Shartnomaga ko'ra endi Eron nafaqat Hirot, balki Afg'onistonning boshqa hududlaridan ham voz kechadigan bo'ldi. Ya'ni u hududlarga endi u da'vo qilmaydigan bo'ldi. Parij tinchlik shartnomasi Buyuk Britaniyaning Erondagi ta'sirini sezilarli darajada oshishiga xizmat qilgan shartnomalardan biri hisoblanadi. Endi Afg'onistonga o'tamiz. Afg'oniston 16. asrdan boshlab Afg'onlar Eron Safaviylariga qarshi uzoq yillar davomida kurash olib borgan. Chunki Safaviylar davlati qudratli davlatga aylangan paytda Afg'oniston hududlari ham Safaviylar davlati tarkibida edi. Ular 16. asr davomida bir necha marta isyonlar olib bordi. Keyingi shunday isyonlardan biri 18. asr boshlarida, aniqroq qilib aytsak 1709-yili Qandahor viloyatida Eron bosqinchiligiga qarshi navbatdagi qo'zg'olon ko'tarildi. Qo'zg'olonga afg'onlarning Gilzoyi qabilasi xoni Mirvaysxon rahbarlik qiladi va uning harbiy qismi Qandahor shahrini egalladi. Afg'oniston Eron munosabatlariga to'xtalsak, qisqa vaqt ichida Qandahor qudratli xonlikka aylandi va 1722-yili hatto Eron poytaxti Isfahonni ham egalladi va Mirvaysxonning o'g'li Mir Mahmud o'zini Eron shohi deb e'lon qilgan edi. Endi Eron mustaqillik uchun kurash boshladi. Bu kurashga Eron qo'shini qo'mondonlaridan biri Nodir Quli boshchilik qildi. Eron afg'on bosqinchilaridan to'la ozod etildi uning davrida. Va Nodir Quli Nodir Shoh nomi bilan 1736-yilda Eron shohi deb e'lon qilingan edi. Va u paytda, ya'ni katta bosqinchilik urushlari ham olib borildi. Yodingizda bo'lsa, o'sha yili Buxoroga ham Nodir Shoh boshchiligida Eron qo'shinlari bostirib kirgan edi. Ya'ni aniqroq qilib aytsak, Nodir Shoh o'z o'g'li Rizoqulni yo'natgan edi. Endi Afg'onistonni ham bo'ysundirdi va Afg'onistonni itoatda tutib turish uchun e'tibor qiling, Eronda ko'plab jangchilarni oilalari bilan Kobul va boshqa shaharlarga ko'chirtirib keltirdi. Sizga savol. Xuddi shunaqa yoki shunga o'xshash siyosatni yana qaysi hukmdor yuritgan edi? Ya'ni bosib olingan hududlarda o'z mustamlakachilik siyosatini mustahkamlash uchun o'z aholi vakillarini ko'chirtirib olib kelib joylashtirgan edi. Endi Afg'oniston davlatining tashkil topishiga to'xtalamiz. 1747-yili Nodir Shoh o'ldirilgach, imperiya ham parchalandi. Xuddi shu yili O'zbekiston tarixida ham ba'zi tarixiy shaxslar o'ldirilgan edi. Bular kimlar? Buni ham yozib qoldirishingiz mumkin. Afg'oniston davlatining tashkil topishi uchun qulay sharoit yaratildi. Ya'ni Nodir Shohning o'ldirilishi bilan 1747-yili Afg'on qabila xonlarining jirg'asi, ya'ni kengash, bu kichik kengash shunaqa deb ataladi. Afg'onlarning Abdalla qabilasi sardori Ahmadxonni Afg'oniston shohi deb e'lon qildi. Ahmadshoh qisqa vaqt ichida mamlakat hududini birlashtira oldi. Bu g'alabalar evaziga u o'ziga Durrudurron unvonini qabul qiladi va Abdalla qabilasining nomini Durroniy nomi bilan o'zgartiradi. Durrudurron bu javohirlar javohiri. Durlar duri ma'nosida keladi. Markaziy hokimiyatiga bo'ysunmaslik harakati va bosib olingan o'lka xalqlarining doimiy qo'zg'olonlari Durroniylar sulolasining hukmronligini zaiflashtiradi. Bu ikki omilga qarshi Ahmad Shoh qanchalik kurashmasin, ularni to'la bartaraf eta olmaydi. Endi Durroniylar sulolasining barham topishiga to'xtalamiz. Ayni paytda vorislar o'rtasida taxt uchun kurash ham avj oldi. Bundan boshqa qabilalar xonlari ham foydalanishga urinadi. Masalan, Barakzaylar yetakchisi Fathxon taxt uchun kurashda hali u vorisni, hali bu vorisni qo'llab-quvvatlab, oxir-oqibatda bosh vazir lavozimini egallab oldi va butun davlat ishlarini amalda o'z qo'liga to'plashga erishdi. U yirik harbiy sardorlardan biri bo'lgan ukasi Do'st Muhammadning yordamiga ham tayanardi. Ular Afg'onistonning deyarli barcha viloyat hokimlarini o'z vakillaridan tayinlashga erishdi. Uzoq davom etgan o'zaro kurashlardan so'ng va nihoyat 1826-yili Do'st Muhammadxon Afg'oniston taxtini egallagan va o'zini amir deb e'lon qilgan edi. O'zbekiston tarixida ham o'sha yili amirlik taxtiga o'tirgan shaxs bor edi. Bu kim edi? Shu tariqa Durroniylar sulolasi hukmronligiga barham topdi va mamlakatda endi Barakzaylar
sulolasi hukmronligi boshlandi. Bu sulolani kelish vaqtini ketma-ketligini bilib qo'ying. Qaysi sulolodan keyin qaysi biri kelyapti? Xo'sh, endi Do'st Muhammad butun Afg'onistonni yagona davlatga birlashtirib va uni kuchli davlatga aylantirishga harakat qildi natijada. Endi yana Afg'oniston va Britaniya munosabatlariga qaytamiz. Afg'oniston va Buyuk Britaniya tarixida birinchi ingliz-afg'on urushi, ikkinchi ingliz-afg'on urushi degan urushlar bor. Birinchisiga to'xtalsak, u 1838-1842 yillarda bo'lib o'tgan. Siz bilasizki, Afg'oniston geografik jihatdan muhim strategik mintaqada joylashganligi uchun bu davlat hududida Buyuk Britaniya va Rossiya manfaatlari to'qnash kelgan. Buyuk Britaniya Afg'onistonni o'z ta'sir doirasiga olish maqsadida unga hujum qiladi va natijada poytaxt Kobul shahrini egallaydi va taxtga Durroniylar sulolasining vakili Shujuni o'tkazishga erishadi. Biroq ertaval afg'on xalqini bo'ysundirish osonmas edi. Kobul aholisi tezda qo'zg'olon ko'tardi. Bu qo'zg'olonda Do'st Muhammad xonning o'g'li Akbar shoh katta rol o'ynadi. Buyuk Britaniya qo'shini qo'mondonligi barcha harbiy qismlarni Afg'onistondan chiqib ketishga, olib chiqib ketishga majbur bo'ladi va tinchlik shartnomasini imzolashga majbur bo'ldi. Endi Buyuk Britaniya qo'shini Afg'onistondan 1842 yilda chiqib ketdi. Natijada 1-chi ingliz-afg'on urushi Britaniyaning mag'lubiyati bilan yakuniga yetdi. Va Do'st Muhammadning hokimiyati yana qayta tiklandi. Buyuk Britaniya bilan yangi urush olib o'sha olib bormaslik uchun, yana shunaqa nizolar kelib chiqmasligi uchun Do'st Muhammad 1855 yilda ingliz-afg'on do'stlik shartnomasini imzoladi. 1857 yili Buyuk Britaniya bilan Afg'oniston o'rtasida esa harbiy shartnoma ham tuzildi. Diqqat qiling, mana shu shartnoma, ya'ni 1857 yilda tuzilgan harbiy shartnoma Afg'onistonni Buyuk Britaniya tomonidan vassal davlatga aylanishiga birinchi qadam vazifasini bajardi. Mana shu 1857 yildagi harbiy shartnoma. 1863 yili Do'st Muhammad ham vafot etgach, uning o'g'illari o'rtasida yana toju taxt uchun kurashlar avjiga chiqdi. Afg'onistonda o'z manfaatlariga ega bo'lgan Buyuk Britaniya va Rossiya uning ichki ishlariga aralashmasligini bildirdi. 1870 yilda esa Afg'oniston mustamlaka ham, haram davlat ham emas edi. Biroq uning chegaralariga janubi-sharqdan Buyuk Britaniya, shimoldan esa Rossiya tobora yaqinlashib kelayotgan edi. Shu bilan mavzumiz yakuniga yetadi. Mavzu oxirida xulosa o'rnida ba'zi ma'lumotlar berib ketilgan. Bunga diqqat qiling. 19. asrda Eron kuchli milliy armiyaga, markaziy davlat apparatiga va yagona soliq tizimiga ega emas edi. Eron Rossiya va Buyuk Britaniyaning mintaqadagi bosqinchilik intilishlariga qarshilik qila olmadi, chunki ularga qarshi tura oladigan qudrat yo'q edi. Mamlakat ichkarisidagi islohotlarga diniy mutaassiblik va unga asoslangan davlat tuzumi, ijtimoiy institutlarning kam taraqqiy etganligi xalaqit berayotgan edi. Natijada Eron kuchli davlatlarning yarim musulmakasiga aylantirildi. Buyuk Britaniyaning bir necha bor urinishlariga qaramasdan Afg'oniston o'z mustaqilligini saqlab qoldi. Ammo ajablanarlisi shundaki, o'z mustaqilligini saqlab qolgan kuchli davlatlarning ta'siri o'ta cheklangan Afg'oniston taraqqiyotning eng ortida qolib ketdi. 19. asr oxirida ham qabila urug'chilik munosabatlari va natural xo'jalik saqlanib qolgan mamlakatlardan biri edi. Natural xo'jalik sizga ma'lum, ya'ni faqatgina o'z ehtiyoji uchun ishlab chiqaradigan xo'jalik, bu natural xo'jalik hisoblanadi. Shu ma'lumotlar bilan mavzumizni yakunlaymiz. Bugungi mavzumiz o'sha Afg'oniston va Eronning 19. asrdagi tarixi, siyosati, iqtisodiyoti haqida edi. Savollar bo'lsa, albatta yozib qoldirishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Imkon qadar biz ham davom etyapmiz keyingi mavzularni chiqarishga. Bu darsligimiz ham yakunlab qoldi o'zim. Bitta darsimizdan keyin 8-sinf jahon tarixi darsligini yakunlaymiz va xudo xohlasa 9-sinf jahon tarixi yoki O'zbekiston tarixi darsliklarini boshlaymiz. Xo'p, hozircha shular, bunda mavzularni qayta-qayta o'qing, avvalambor tushunishga va ma'lumotlarni eslab qolishga harakat qiling. Bizni kuzatishda davom eting, o'qishdan esa charchamang.